Assalomu alaykum, hurmatli kuzatib boradigan obunachilarimiz, qadrdonlar. Xo'p, akamiz Andijondan kelibdilar. Aniqroq bizni kuzatib borar ekanlar. Biz obunachilarimizdan bir ekanlar akamiz. Do'stlar, biz anchadan beri video qo'yolmayapmiz, sababi ozgina ishlarimiz ko'p. Shuni ustidan videolar joylab borolmayapmiz. Kecha bir akamiz yozibdilar, bagaj ko'proq oling, hadeb o'zingni video yo'llarimni bagajda ham tushir debdi. Zerikkan bo'lsangiz, bizni kuzatib ko'rayotgan bo'lsangiz, chiqib keting biz kanalimizdan, do'stim. Bizdan zerikkan bo'lsangiz, bizni obunachilarimiz ichida bitta ikkita shunaqa kichkinagina shiringina pasochalari ham bor. Gap so'z yo'q. Bularni bori yaxshi. Do'stlar, ishga qaytamiz. Birovni g'iybat qilishdan oldin bemalol xohlagan yukingizni yuklasizlar, do'stlar. Uch qo'rg'ali усиленный bagajni zo'ridan akamiz yo'q. Aka, keling. Siz o'zingizni ham bitta suhbatga tortaylik. Assalomu alaykum. Akamizni ham oling. Mashina bag'damiz biz. Aka, keling baqa. Aka, bizni qanchadan beri kuzatasiz? 2 oy, 3 oydan beri. 2-3 oydan beri. Ishlarimiz sizga ma'qulmi? Ma'qul, xudo xohlasa, aka. Ma'qul, ma'qulligi uchun 100 kilometr bosib kelyapsiz. Bagajningiz qayerdan? Izboskandan, Andijon Izboskandan. Andijon Izboskandan. O'zingizni, masalan, Andijonda o'zingizni o'sha yerda turadigan yaqinlaringizga tavsiya qilasizmi bagajningizni? Albatta tavsiya qilamiz, aka, xudo xohlasa. Ko'pchilikka biz, aka, o'zimizda Andijonda ham mana bagajni mana bunaqasidan, mana bunaqa o'zimiz beramiz, 12 viloyatga o'zimiz tarqatamiz bu narsalarni. Lekin shu holatda ham, borib kelayotgan holatida ham biz arzon qilib beramiz. Sababi faqat kelayotgan odam, 100 kilometrdan kelayotgan odam hech qachon qimmatga olib ketishni xohlamaymiz. Shuni hisobidan arzonroq qilib beramiz. Aka, buyurmasmisan? Ustiga yuklangan yukda, aka, qo'rqmay kuling. Xudo xohlasa. O'y miyangizda bo'lmasin, aka. Aka, sizga rahmat chiroyli suhbat uchun. Salomat bo'ling, do'stlar. Kuzatishda davom etinglar. Bizdan sizlarga imkoni qadar yaxshi videolar qo'yib borishni davom etamizda. Manfaatli bo'lish uchun bizga bitta like bosib ketishni unutmaysizlar va buni do'stlarga tarqatib bersizlar. Hammalaringga rahmat, salomat bo'linglar. Loja, compra meu kit e o que sobrar, gasta com.